أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. Bugün kelgen dersimiz bolsa Nuruddin As-Sabuni rahimahullah yazgan El-Bidayah minel Kifayah fil Hidayah fi Usuliddin namlıq Ahl-i Sünnet vel Cemaat akidesini kuvvetlep şu Ahl-i Sünnet vel Cemaat akidesi diye yazılgan bu kitapның El-Kavlu fi Ezeliyeti Kelamillahi Teala degan yeriga keldi. Yani Allah Teala'nın kalamının ezeli ikenligi haqidagi söz deydi. Qala ehlul haqqi. Ehlul haq yani bir basmada qala ehlus sünneti deb kelgan. Yani ehlul haq degan kim? Ehlus sünnet vel cemaat. Yani ehlus sünnet vel cemaatdan ibaret ehlul haq mundaq dedi. İnnallaha Teala mutekellimun bi kelamin vahidin ezeliyyin qaimin bi zatihi la yufariqu zatahu ve la yuzayiluhu leysa min cinsil hurufi vel asvati gayru mutecezziin ve la muteba'idin degan muşu ehl-i sünnet ve cemaat akidesi. Yani kalanlığa yatlap kuyup ettiğin akide. Yani şüphesiz ki Allah Teala mutekellimdir. Allah Teala sözlü gücüdür. Bu söz ne? Bir kelamin. Üzünün kalam sıfatı bilen sözdeydi. Allah Teala üzünün kalam sıfatı bilen sözlü gücüdür. Bu kalam sıfatı vahid. Bir sıfattır. Yani 2, 3, 4, 5 sıfatı bir sıfattır. Ezelidir. Yani yığının payda olmayan. Ezelden tatba. Kadimi sıfattır. Kaimin bizatı diyen gap bu kalam sıfatı Allah Teala'nın zatı bilen turduğun sıfattır. Yani Allah Teala'nın zatı turduğu diyende Allah Teala'nın zatı demez, başka mahal demez, başka yerler demez, belki Allah Teala'nın zatı bilen turduğun sıfattır. La yufaliqu zatehu ve la yuzayilu. Allah Teala'nın zatıdan ayrılmaydı. Allah Teala'nın zatıdan ajırmaydı. Yani yüzayil yukarıdan ikisi kelimet mutaradife. İkisi bir mani gösterdi. Yani ajraş ayrılış diye. Leyse min cinsul hurufi vel asvat. Allah Teala'nın kelamı harf ve avazlarının cinsinden emestir. Gayru mutecezziin ve la muteba'id. Allah Teala'nın kelamı parçalanğıcı emas. Ve la muteba'id degan bileklerki bilengücü emas. Parçalanmayı bilenmeydi. Biz bir gövde bir bütün. Mana şu Allah Teala'nın kelamıdır. Bu ehl-i sünnet ve cemaat akidesi. Şunu Allah Teala'nın kelamını müşahede etmeyimiz. Hoş, endi biz tuvandagi boshqa ozg'in firqalarniki xato tushunchalarini keltiramiz, uni birdan javob berib chiqamiz. Ve za'ama cumhurul mu'tezilati. Mu'tezila firqasining ko'p sonligi annalloha taala lam yakun mutakalliman fil azal. Allah Taola'nın azalda mutakallim emas ekanligini gumon qilishdi. Ya'ni Allah Taola'ni azalda mutakallim emas edi. Hatta xalaqa li nafsihi kalaman thumma takallama bi. Hatta ki üzüge kalamını yarattı, andaki şu kalam bilen gap kıldı dedi. Ve enne kalamehu hadis ve Allah Teala'nın kelamı hadistir. Allah Teala'nın zatı bilen turmuğucudur dep guman kılıştı. Kimler? Mu'tezile guruhunun köp sanlığı. Summa telefon. Buna demek ki işte biz hazır bizdeki akidemizi bir söze bulduk mu? Burada Mu'tezile muşa akidede birlik geldi. Qanday akidede ular nima dedi? Allah Teala ezelde mütekellim emas edi. Hatta kalamni yaratdı, andan keyin bu kalam bilan so'zladi. Allah Teala'nın kalami Allah Teala'nın zatı bilan turmaydi deganda hamiz birlik keldi. Yani Allah Teala ezelde mütekellim emas edi deganda. Ondan keyin Allah Teala o'ziga kalamni yaratib so'zladi. 2. Allah Teala'nın kalami Allah Teala'nın zatı bilan turmaydi 3. Mushu yergacha hamiz birlik keldi. Thumma amdikim bunun iki meselede bunlar öz arasında ihtilaf kılıştı. Kâle ba'duhum bulanı ba'si müdafidi. İnnehu min cinsil hurufi vel asvat. Allah Teala'nın kelamı harf ve avaz cinsidendir. Hatta sâre mutekellimen bi halkil huruf vel asvat. Yani Allah Teala harf ve avazlarını yaratış bilen mutekellim buldu. Fi mahallil kıraati. Yani qiraat shu narsa o'qiladigan o'rinda masalan Lavhul Mahfuz Allah Teala. Lavhul Mahfuzda
Kur'an-ı Kerim'deki harflerini ve avazlarını yaratish bilan Allah Teala mutakallim deb ataldi dedi. Demek beşidagi qarshi kelmaydi bu qarshi. Ya'ni nima dedi ular? Allah Teala asli mutakallim emas edi. O'zining kalam sifatini yaratdi. Qur'onni masalan Lavhul Mahfuz yaratdi. Uni ovoz bilan harf bilan yaratdi. Uni keyin u kalam degan sifat Allah Teala'nın zatida emas, Lavhul Mahfuzda tudi. Şu an mümkün başka mahluq tushirildi dedi kim? Mu'tazila guruhining bir firqasi. Bunda şekilde tafsilatni. Ve qala ba'duhum ularning ba'zi dedi ki innehu min jinsil huruf vel ashkal. O Allah Teala'nın kelamı harf ve şekil cinsidendir. Harf ve şekil cinsiden. Degan gap beştikida harf ve ovoz dedi. Yani Allah Teala'nın kelamı ovoz ve harf ve holatda shundoq nozil qilgan Lavhul Mahfuzga deydi. Yoki Musa alayhissalomga yoki Jibril alayhissalomga ovozida harfli holatda nozil qilgan deydi bir qismi. Bir qismi deydi yo'q. Lavhul Mahfuz faqat harf shakl. Shu Qur'on Karimda yozilgan, shu masalan Tavrat, Injillarning yozilgan o'zidagi shakli harf bo'yicha nozil qilgan shada aynda yaratgan. Deydi hatta sara mutakalliman bi ihdathil huruf fil Lavhul Mahfuz. Yani Lavhul Mahfuzda harflarni paydo qilishdan mutakallimga aylandi Allah Teala deydi. Demek harf ashkal desa Lavhul Mahfuzga xos deyiladi. Ovoz harflar desa o'chaqda shu Lavhul Mahfuzdagi shu kitobni Jibril alayhisalom tushirgan bo'ladi. Shuni mudda tushirdi degan bo'ladi. Va qala ba'dun nas va ba'zi kishilar bunday dedi. Nuqirru bi kalamillahi ta'ala. Biz Alloh taolaninki kalam sifati bor ekanligiga iqror qilamiz. Walakin natawaqqafu fi annahu hadisun am qadim. Biroq biz u kalam sifatining hadis yoki qadim ekanligida to'xtab turmaymiz. Maxluq yoki maxluq emas ekanligiga to'xtab turmaymiz. Alloh taolaning kalam sifati bor deymiz, lekin uni nima demaymiz? Hadis yoki qadim demaymiz. Maxluq yoki maxluq emas demaymiz. Bu vaqtda biz to'xtamaymiz, bu masalaga cho'kmaymiz deb turdi ba'zilar. Bu ham nayt yaxshi edi, ha? Nayt xotirjamdek ko'rinadi. Bak, obdan gapgan bu deb. Hamda musallif hammaga javob berib chiqadi. Hozir bu bandan gaplar. Onda yapıcı uni biz kimisa qilmamdi, masjidga kimisa qilmamdi, itoat qilmasa qilmamdi deydigan odamlar bor. Itoat qilmasa qanday bo'lganligini hozir musallif bizda bilamiz. Ve hujjatuna fi zalika. Hamda biz mushu masaladagi bizning hujjatimiz, davliyimiz, isbotimiz bo'lsa, annal hayya law lam yakun mawsufan bil kalam, lakana mawsufan bi zidd min addadihi. Yani hayat bo'lgan hayat zot agar kalam bilan gap qilish degan bir sifat bilan sifatlanmasa, lakana mawsufan bi zidd min addadihi. Gap qilish degan sifatning ziddi bilan qarmu qarshidan iborat bo'lgan qarshilaridan iborat bo'lgan bir zidd bilan sifatlanguvchi bo'lish kerak. Masalan, nahu as-sukut val khalas va tufuliya. Masalan, sukut qilish. Allah Taala agar mutakallim desak, Allah Taolani sukut qilguvchi deyishga to'g'ri keladi. Yoki al-khalas degan gap tilsiz, al-yaz billah. Yoki tufuliya degan gap go'dak, gap qilolmaydigan go'dak, kichik degandek mujda bir illatlar bilan sifatlash to'g'ri keladi. Ve kullu zalika minan naqais. Ashunun hammasi sukut qilish, gap qila olmaslik, kichiklik, go'daklik deganning hammasi nima minan naqais. Ayb nuqsonlarning qatoridandir. Ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Allah Taala ayb nuqsondan yüksektir ve Allah Taala intayin ulug, munazzah, pak ve munazzahdır. Allah Taala ayb nuqsondan pak, munazzah ve yüksektir. Ve li'anna ta'arruf وَلِأَنَّ التَّعَرِّي birinchi sabab nima bo'ldi? Shundoq agar biz Alloh taolaning gap mutakallim deb sifatlasak, gap qilinmoqchi degan sifat gap qiladi. Bu Alloh taolaning sifatidan nima? Alloh taolaga loyiq kelmaydi, naloyiq sifat. Shuning bilan biz Alloh taolaning naloyiq sifat gap qilishidan nima saqlanish uchun Alloh taolani mutakallim deymiz bir. Chunki amaliyotda Alloh taolo mutakallim amaliyotda. وَلِأَنَّ التَّعَرِّيَ ve çünkü ikinci illete ve şunun için biz Allah Teala'nın mütekellim deyimiz ki, kalam bilen sıfatlayımız ki, et-te'alli yani kalam degen, kalam degen sıfattin hali buluş, lev kâne sabiten fil ezeli, eğer ezelde sabit boğan bolsaydı, eğer Allah Teala ezelde mütekellim emes boğan bolsaydı, thummet tesafa bil kelam, andikin kalam bilen sıfatlangan bolsa, andikin mütekellim boğan bolsaydı, letegayyara amma kâne aleyh. Allah Teala eslidi boğan halitinden özgürüp gitken bulattı. Ve tegayyuru min amaratil hadas.
Özgürlüş degan bu hadislikning alomatlaridandir. Alloh taolo hadis emas. Alloh taolo degan qadimdir, qadimdan tortib azotdir. Alloh taolo Qur'oni Karimda kullu yawmin huwa fi sha'n. Alloh taolo har kuni bir holatda. Alloh taolo o'zgarmaydi hech qanday hech qachon. Andin. O'zgarib ketgan bo'ladi. Bu anda o'zgarib ketsin bo'ladi, hadis alomati. Alloh taolo hadis emas demak, mushu sababdan biz Alloh taoloni mutakallim deymiz va Alloh taoloning kalom sifati qadim deymiz. Ve li'anna üçüncü delil ama ve li'annel kelam ve şunun için biz Allah Teala'nın kelamını kalam sıfatını ispatleyimiz ve kelamını kadim deyimiz ki el kelame kelam lev kana hadisen eğer hadis boğan bolsaydı Allah Teala'nın kalam sıfatı yeniden peyda boğan bolsaydı la yahlu imma en hadese fi zati o ya Allah Teala'nın zatı da peyda buluştun hali olmaydı kema za'ametil kerramiye xuddi karramiylar gumon qilgandek hozirgi vahablar qadimgi karramiylar gumon qilgandek u nima kalam sifati Alloh taolo nima deydi bular Alloh taolo yetekallamu matasha kayfasha qachon xohlasa so'zlaydi nerede xohlasa so'zlaydi xohlasa to'xtaydi xohlasa so'zlaydi u deb bular uchuq deydi gapini matasha kayfasha qanday xohlasa qachon xohlasa so'zlaydi deb bunday yap qiladi vahablar kerramiyda o'zgam deydi kema za'amatul kerramiyatu fayasiru mahallal havadis undaki kerramiylar gumon qilgandek fayasiru mahallal havadis unda olib qolganda ya'ni agar bu hadis bo'lgan kalam Alloh taoloning zotida tursa fayasiru Alloh taolo hadislarga mahal bo'lib qoladi hadislarga mahal bo'lib qoladi hadislarga mahal bo'lib qolsa qanday bo'ladi biz 5 ta tadqiqot o'tgan buni tahqiqlab o'tgan hadisiga mahal bo'lgan narsaning o'zimi hadisi bo'ladi. Masalan inson hadisiga mahal. Insonda anasini tug'iladi jismni holati, kichik holatda. Uni keyin asta-asta uyg'onaydi. Insondagi hodisalar yuz beradi insonga, masalan. Gap qilmasdan gap qiladigan o'zgaradi, mangmasdan mangishga o'zgaradi, tamoqni uzyanmasdan tamoq yeyishga o'zgaradi. Uni keyin go'daklikdan tubuqlikdan go'daklikdan yoshlikdan o'ttir yoshlikdan qiyliqdan oxirgi moda o'zgarib hamda soch soqollari oqirdi, qardaydi, oqirdi, kuchli bo'ladi, kuchsiz bo'ladi. Bu hodisalarmisi insonni yuz berib, keyin inson yo'qolib ketadi. Demak, hadisidan ayrilmaydigan, hadisi yuz beradigan narsaga nima bo'ldi ekan? Hadisa. Anladın? A'rozlardan ayrilmaydigan narsaning o'zimi nima bo'ladi? Hadisa bo'ladi. Demak, biz beshida Alloh taolani borligini isbotlab chiqish uchun bütün hadis narsalarga o'xshamaydigan, azaldan tortib bo'lgan, buning hadislar haqiqatda yuz bermaydigan zot bo'lish kerak deb aql orqali o'ylab topgan edi. Amaliyat shunday edi. Aql bilan shariat hech qachon zid kelmaydi. Endi agarda biz shunda Alloh taolaning kalomini yangidan paydo bo'lgan desak, u chaqda Alloh taologa yangidan bir sifat qitilib turdi ekan, paydo bo'lib turgan degan gap chiqib qoladi. Yangidan biraz qitildi degan gapni o'zi shu narsani yangidan paydo bo'lgan narsa deganni ko'rsatadi. Şunun olan bunlar hada muhal, mümkün aslında bu mümkün emez. Ve imma en hadese la fi mahal emdi. Hoş. Ya ki Allah Teala'nın kelamını biz eğer kalam hadistek ya ki şu Allah Teala'nın ki hadislerge mahal diyen gap çıkıp kalıdı. Bu mümkün emez, bu hata. Ve imma en hadese la fi mahal ya ki bu kalam bunda mahal de emez. Onun makansız payda boğan buludu. Kalam var lakin onun yok. Kalam nerede bu kalam? Bu kalamın oyunu nerede? Bu kalam ne mi ispatlanadı dese yok, oyunu yok, mevsuf yok. İspat kalam ba. Degen gap. Bunda gap çıkıp gidiş doğru geldi. Ve ennehu muhal. Mümkün emez. Mümkün emez. Ve la qaile bih. Onu diyen bir adam yok. İspat var, mevsuf yok diyen gap hiç kim demegen, hiç kim demelik. Yani mahalsiz hal ba diyen gap hiç kim demelik. Ve li ennehu ve yeni bir delil. Ve şunun için Allah Teala'nın biz kalam sıfatından sıfatleyimiz ve kalam sıfatı kadimdir ki İzâ lem yekun kaimen bil mahal kaçan ki Allah Teala İzâ lem yekun kaimen bil mahalli kaçan ki Allah Teala'nın kalam sıfatı yani kalam sıfatı bir mahalde turmasa bir mahal bilen turmasa la yekunu ittisafu zatihi bihi evla min ittisafi zatin ahar yani ittisafu zatihi bihi yani Allah Teala'nın zatını bu kalam sıfatı bilen sıfatlaş kalam bilen sıfatlaş yeni bir zatni bu kalam bilan sifatlaşdan avla bo'lmaydi. Agar bu sifat Alloh taolaning zotida turmasa, boshqa tuan sifat bo'lsa, buni nima uchun Alloh taolaning sifat deymiz, mutakallim deb Alloh taolaning sifat bilamiz.
Başka bir narsaga nisbat bersak bo'lmamdi uni. Ya'ni u chaqda bu nima degan bo'ldi? Bu at-tarjih bilan murajjih bo'lib qoladi. U chaqda bir muxassis bo'lmasa, ya'ni bu Alloh taolo bu nimada bu sifat hech qanday o'rinda turmagan bo'lsa, bu sifatning mahallisi bo'lmasa, mahallisi yo'q sifat deganda ma'noga bersak bo'ladi, aniga bersak bo'ladi. Avvalan sifatning mahallisiz paydo bo'lishi mumkin emas. Agar biz mumkin deb qo'yaylik, mumkin deb qo'ysak, buni nimaga qilsak, matamga bersak bo'ladi sifatni mutakallim deb. Aniga bersak, nima bersak bo'ladi chaqda. Chunki u besh mahalli bo'lmadi-da uni. Bakam agar bir yerga kelib qo'yganimiz nima qilamiz? At-tarjih bilan murajjih bo'lib qoladi. At-taxsis bilan muxassis bo'lib qoladi. Adam nima mustahil. Endi وإما أن حدث في محل آخر فيكون المتكلم. Endi üçüncü xil qarash yoki endi undaq emas dedik. Agar biz Alloh taoloning kalamini yangi paydo bo'lgan desak, ya Alloh taoloning zotida bo'ldi deyish kerak. Bu mumkin emas dedik. Yoki hech bir mahallsiz paydo bo'ldi dedik. Bu mumkin emas dedik. Üçüncü xil ehtimollikcha yoki yeni bir yerda paydo bo'lishi, mu'tazila degandek, Alloh taoloning kalam degan sifati Alloh taoloda emas, yeni bir narsada, yeni bir makonda yoki yeni bir obyektda tepiladi, shu yerda mavjud bo'lib turadi deyish ehtimollik bor. Agar bunda desak, fayakunul mutakallimu bihi zalikal mahal. O chaqda gap qiluvchi, u kalam bilan gap qiluvchi kim o'sha mahal bo'ladi. La man ahdathahu. Bu kalamni paydo qiluvchi bo'lmaydi. Agar Alloh taolo agar Lavhul Mahfuzda o'zining kalamini yaratgan bo'lsa, biz Alloh taolo mutakallim demaymiz, nima deymiz? Lavhul Mahfuz mutakallim deymiz. Alloh taolo kalamini Lavhul Mahfuzda yaratgan bo'lsa, mutakallim kim bo'ladi? Mutakallim Lavhul Mahfuz bo'ladi. Alloh taolo bo'lmaydi u chaqda gap qiluvchi. Nimishqa desa, chunki savodi val bayon, qaro oqqa o'xshash va harakati va sa'ir sifat qog'oz, harakat va qog'oz sifatlarga o'xshash. Masalan, Alloh taolo Alloh taolo ma ochqishlikka ma beg'ini qora rangda yaratdi masalan. Alloh taolo yaratdi qora rangda. Biz Alloh taoloni asbatdamdi. Hozir shu ochiqni asbatdaymiz. Alloh taolo mana Alloh taolo qora yaratgan bu rangni, buni Alloh taolo qora yaratganligi uchun biz ma'nosini asbatdaymiz. Nima Alloh taoloni asbatmaymiz, allohiyazbillah. Xuddi shuningdek, Lavhul Mahfuzdagi kalomini Lavhul Mahfuz yaratgan bo'lsa, biz nima deymiz? Mutakallim deganni Lavhul Mahfuz mutakallim deymiz. Alloh taolo degan deymiz chaqda. Ya'ni o'zining kalomini boshqa bir narsa yaratganiga biz u sifatni Alloh taologa nisbat bermaymiz. Uni Alloh taoloni yaratquchi deb nisbat beramiz. Tushundinglarmi? Va haraka masalan. Alloh taolo shaylarda masalan insonda harakatni yaratdi masalan. Inson la havla va la quvvata illa billah. Insonning harakati Alloh taolo yaratib beradi masalan. Biz Alloh taoloni mutaharrik demdi. Alloh taoloni mutaharrik deb sifatlamaymiz. Nimishqa? İnsonni sifatlaymiz mutaharrik deb. Harakat qilayotgan insonni yoki harakatni hayvonni masalan ichida jonivor harakatlanadigan narsalarni, shu narsani o'zini sifatlaymiz. Alloh taoloni sifatlamaymiz, Alloh taoloni xoliq deb sifatlaymiz. Va sair sifat qolgan sifatlarga o'xshaydi masalan. Demak, mu'tazilalarniki bu ko'z qarashlar hammaga berilgan nima javoblar. Bularniki Lavhul Alloh taolo Qur'onni Lavhul Mahfuz yaratdi, biz Alloh taoloni mutakallim deb sifatlaymiz. Lekin bu kalam degan sifat Alloh taolo Lavhul Mahfuzga Qur'onni yaratib, uni paydo bo'lgan deydi-ki, mu'tazilalar bu mumkin emas. Buni uch xil ehtimollikni ko'rsatib, hammasi mumkin emas, hammasi xato. Kalam degan Alloh taoloniki qadimiy azalda bor sifati, bir sifati, u Alloh taoloning zotidan ayrilmaydi, parchalanmaydi, bilaklarga bo'linmaydi, harf ovoz jinsidan emas. Bu degan qadimiy azali Alloh taoloniki o'ziniki sifatlardir deb tushundik. Xo'sh, summa andan keyin biz mu'tazilalarniki ko'z qarashlarini o'tgan bo'ldik hozir hammaga javob berib qo'ygan bo'ldik. Hozir Vahobiy, Mu'tazila degan Karramiy hammasining gaplariga. ثم إن حقيقة الكلام هو المعنى القائم بالذات الذي تدل عليه الحروف والأصوات. Endi bizga musannif shularniki gaplariga hammaga aqliy tarafdan javob bo'lgandan keyin bizga kalam deganlikka haqiqatni tushuntirish ikki xil usulda javob berdi bizga musannif. Birinchi, agar siz bunda desangiz bunda bo'ladi, bunda desangiz bunda bo'ladi deb illatlarni bayon qilish bilan. Ikkinchi qilib endi kalam deganning o'ziniki ta'rifotini bayon qilish bilan bizga tushuntirib dalil beryapti. Summa ondan keyin yuqorqi bayonotni qilib bo'lgandan keyin kalamning haqiqati
huvel ma'nel qaimu bizzatillezî tedullu aleyhil huruf vel asvat. Yani bizim insaniyetke nispeten kalam degan nima desa, u bo'lsa ma'nel qaim bizzatillezî tedullu aleyhil huruf vel asvat. Harf ve ovozlar dalolat qiladigan, zot bilan turadigan ma'no. Harf ve ovozlar uningga dalolat qiladigan, zot bilan turadigan nima ma'nodir. Kalamning haqiqati bu yerda. Demakchi o'g'ini biz mesela Allah azze ve celle'nin kalamını sizlarga tushuntirmoqchi bo'lsak, bu Qur'oni Karim hozir biz o'qiyotgan Qur'oni Karim o'zi dalolat qiluvchi. Alloh taolaning kalami bo'lsin madlul, dalolat qiluvchi. Bizning ovozlarimiz bilan va harflarimiz bilan harflar bilan yozib, ovozlar bilan o'qiyotgan bu Qur'oni Karim bo'lsa, nima? Tadullu nima ala yani aşu ma'nal qaim Allah Teala'nın zatı bilen Allah Teala'nın zatı bilen turadigan ma'niga dalolat qiladi deydi. Bizning o'qiyotgan Qur'oni Karimni, biz o'qiyotgan Qur'oni Karimimiz, qalbimizda yodlayotgan Qur'oni Karimimiz, kitoblarda yozayotgan Qur'oni Karimimiz, yani Allah Teala'ningki azali kalamiga nima qiladi? Dalolat qiladigan dal. Demak, musannif bu yerda ikkiga, yani ahli sunnat ikkiga bo'ladi kalamullohni. Kalamulloh an-nafsi, kalamulloh al-lafzi. Kalamullah'ın nefsi degan Allah Teala'nın azali bo'lgan, qadim bo'lgan kalam, asli kalam. Kalamullah'ın lafzi degan şu Allah Teala'nın kalamiga dalolat qiladigan dalolat qiluvchi. Kalamullah'ın lafzi degan bu nima maxluq bo'ladi. Qur'oni Karim bizning Qur'onni o'qishimiz paydo bo'lgan yangidan. Qur'oni Karimni yozishimiz paydo bo'lgan, hammamiz paydo bo'lgan. Lekin bu shu paydo bo'lgan shu lafzlar, harflar shu paydo bo'lmagan, qadimiy bo'lgan Allah Teala'nın kalamini ko'rsatib turadi deydi. Bu ikisi birbirinden ayrılmaydı. Kema kâle şairu mesela Arap dilini yapaysak mı? Mesela dil noktasını yapaysak mı? Ehtel diyen şair ne diyen iken innel kelâme lefil fuadi ve innema cu'ilel lisanu alel fuadi delila. Şair ne diyen iken kalam diyen yürekte buludu. Kalamın aslı onu yürekte buludu. Til diyen fakatla yürekki delil kılındı. Til faqatla bizning yuragimizdagi gapga dalil, tilmaç. Til degan tarjima qilib turdi, sifatlab turdi. Bo'lmasa gapning asli yurakda bo'ladi, da'vatida. Va lihaza samma ahlul lugati kullu ibad. Shu sababdan lug'atshunoslar kullu ibaratin tadullu ala ma'nan ma'niga dalolat qiladigan, biror ma'niga dalolat qiladigan har bir iboratni kalam deb atadi, la g'ayr. Kalamdan boshqa narsa deb atagani yo'q. Masalan, birimiz belki keldi o. Ustoz sizga bir gapim bor edi, bir so'zim bor edi, bir masalam bor edi deydi. Deydi, lekin bu gapni dedimi taqamaga? Degini yo'q. Mening bir so'zim bor edi ustoz sizga deydi. Lekin bu so'zni taqama demidi. Bu so'z ichida qalbida ha? Nima so'z edi dang desam, uni endi mundaq deydi. Demak, so'z bormikan yo'qmi ekan? So'zni so'zlashdan burun so'z qalbga kelib bo'lgan ba. Tushuninglarmi? Bu og'zimizdan chiqqan gap degan faqatlar nima? Bu degan bu sözdeki bir nima deydi, dal deymiz. Şu qalbimizdagi so'zga dalolat qiladigan dalolat. Masalan, uni qanday aylaysizlar? O't degan bir so'z, o't, nar, o't degan so'z. O't degan bir narsa, kuydiradigan narsa. Biz bu o't degan narsani ifodalash uchun nima deymiz? O't deymiz og'zimizda. Xat o't deb yozamiz. Endi bu shu o't bilan shu o't degan so'z ikkisi nimani ko'rsatadi? Aşu ameliyat kuydiradigan o'tni ko'rsatadi, shundaymi? Ko'rsatadi. Ammo bu ikkisi o'tning o'zimi? O'tning o'zi emas, nimishqa? Agar o'tni o'zi bo'lmasa, men o't desam og'zim kuyib ketsa bo'ladi. O't degan ham og'zim kuyib ketsa bo'ladi. Men agar varaqqa o't deb yozsak, varaq kuyib ketsa bo'ladi. Nima kuyib ketmaydi? Chunki bu o'tning o'zi emas. Lekin nima o'tni ko'rsatadigan narsa. O'tni o'zini o'tni ko'rsatadi. Tushundingizmi? Mana bu shu bilginimiz dalamadi bu nima deymiz bu? Kalam lafzi bizning bu. O't degan o'zicha u chaqdagi bu kalam haqiqiy bo'ladi shu. Shu o'tning haqiqiy narsa shu. Xuddi shuningdek. Alloh taolaniki bizning o'qiyotgan Qur'onimiz hammasi shu Alloh taolaniki haqiqiy bo'lgan, azaliy bo'lgan kalamini o'zini ko'rsatib turdi. Tushundinglarmi? Bu nima demakchi? Va qad sarrahal kitabu amda bizga Qur'oni Karimning dalil ko'rsatadi. Qur'oni Karimda bir kalamin nafs, ya'ni kalamullohning nafsi to'g'riliq Alloh uchiq bayon qilgan. Haythu qala Alloh taolo bunday degan. Yukhfuna fi anfusihim ma la yubduna lak. Ular ko'ngillarida, ya'ni anfusihim ma'zima fi qulubihim. Ular qalblarida
sizga oshkor qilmaydigan narsani yushirdi u. Yana bir oyatda nima deydi u? Ve yekulune fi enfusihim levla yu'azibunallahu bima naqul. Yani yekulune fi kulubihim diye bulmuş adam. Bu da ko'ngillarda bizning degan gapimizga Alloh azab qilmagan bo'lsa edi kashki deydi. Bir şeyde ko'ngillar degan gapni Alloh taolo nima dedi deb atab qo'ydi. Demak, ko'ngildagi gapmi qabul hisoblanadi. Tushunamizmi? Ko'ngildagi gapmi qabul kalam hisoblanadi. Biz nima qilmoqchimiz bo'lsa deb Alloh taoloning gapini ko'ngildagi gapmi desak, unda demoqchi emas. Bizga gapni o'xshatmoqchi emas, faqatlam taqrib, misol taqribi yaqinlashtirmoqchi. Yani bir adam mesela bizim gapimizga bizi Alloh taoloning kalomi ovoz bilan emas, harf bilan emas, qanday kalom bo'ladi bu yerda? Ovoz bilan, harf bilan bo'lmasa qanday kalom bo'ladi bu yerda bir savol so'rasa, buningga javob berib, hele o Alloh taoloning kalomi ekan. Biz bir bandaning gapimiznimi bizniki o'rtaqda normal ishlatadigan tilimizda, qoidamizdami harfsiz, ovozsiz gaplarni biz gap deymiz. Sizga ko'nglimda bir gap deydi, sizga deydigan deymiz. Ko'nglimda bir gap deydi, sizga deydigan deymiz. Nima gap o deb so'rasak, unga deb berdi. Ko'ngildagi ashuni gap deb ataydi shuni. Og'izda til bilan atılmagan tehi. Harf bilan yozmagan, til bilan chiqarmagan gapni gap deb ataymiz. Alloh taolaniki shu chuqum bir Alloh taolaning kalomi bo'lish uchun chuqum savut bilan harf bo'lish kerakmikan? Deb buni javob berish uchun degan gap mavjudmi? Hargizmi? Nima uchun emas? Alloh taolaniki bizda qalbi bor ekan, ko'ngli bor ekan. Şuna ko'ngildagi o'ylagan gapkan bu deb o'qitsa, anda o'xshatmas, hasha. Laysa kamisi şey. Faqatlam bizga tushuntirgan bir adam qanday olib anda harfsiz, ovozsiz. Chunki Vahoblar nima deydi? Alloh taolaniki shu kalomi harf bilan mesela Bismillahirrahmanirrahim degan xuddi bizday degan. Xuddi bizday. Bismillahirrahmanirrahim deb ovoz bilan, harf bilan deb lavh mahfuzga deb Cebesinden oyunda nazil qilgan deydi kimda Vahoblar. Shunga nisbatan biz unga Alloh taolaning kalomi nima emas, harf bilan ovoz bilan emas. Alloh taolo so'zlash uchun harf ovozga ehtiyoji yo'q desak, ular qanday olib bu yerda harfsiz, ovozsiz qanday gap qila oladi ekan? Mumkin emas deydi. Mumkin emas desam biz unga amisi insonmi harfsiz, ovozsiz gap qila oladi? Mesela yani qalbidagi gap shu harfsiz, ovozsiz gapning asli kalamning asli yurakda bo'ladi. Gapning aslisi yurakda bo'ladi. U tilimizdagi gap degan nima? Dalil, dalolat, yuragimizdagi gapga dalolat qilgan bir tilmoch bir faqatlam. Deb tushunamiz, gap ma'lum tushunamiz maqsadda. Masalan, va rajulu yaqulu li ghayri, masalan odam o'zining g'ayriga bunday deydi. Li ma'aka kalamun uridu an ukhbiraka bi. Men degan gapni aytadi. Mening sizga bir gapim bor edi, men siz uni gapni sizga demoqchi edim deydi. Anladın? Amaliyotda bu gapni tek uni demagan u. Ko'nglida bor gap. Ko'ngildagi gapni bir gapim bor edi deb ataydi. İlla anna hadhihi al-alfaz amma illa degan faqatla bu lafzlar hamda bir javob. Anda olsa bu og'zimizdan chiqqan gap nima kalam deb ataymiz. Ani kalam yurakda bo'lgandan keyin buni kalam demasak bo'lmamdi desa, bunga beriladigan javob. İlla anna hadhihi al-alfaz bu lafzlar summiyat kalaman, kalam deb ataldi. Yani buni kalam deb atilishiga sabab nima qal dalalatiha ala al-kalam. Kalamga dalalet qilganlik uchun. Demak bu haqiqat emas, bu nima degan majoz yani. Kalamga dalalet qilganlik uchun nima deb ataldi? Kalam deb ataldi. Yani e'tibor ma yakun desek bo'ladi buni. E'tibor bir aloqa, e'tibor ma yakun desek bo'ladi. Yoki sabab musabbab, lozim malzum. Ve kezal ummet, shuningdek ummat ajma'at ala tasmiyati ma fil mushafi kalamullah. Ve shuningdek yana buni kalam deb atishimiz sabab yana ummat mushafdagi Qur'ondagi oyatlarni Alloh taolaning kalomi deb atash hammamiz birlikda hammamiz Alloh taolaning kalomi deymiz. Vattafaq shuncha nima shu kalomulloh deymiz buni. Qur'oni Karimdagi kalomulloh bizni o'qiyotgan oyatimiz kalomulloh, Alloh taolaning ilmu kalomi kalomulloh. Valakin uni ayirishimiz bizniki dalolat qiladi, Alloh taolaning madlul. Biz hammamiz shu o'qish orqali, yozish orqali Alloh taolaning qadimiy bo'lgan kalomini nima qilamiz? Shuni ifodalaymiz. Shuni o'zini boshqa bir narsa emas. Shuni o'sha chiqqan hurmatli jihatda andavsi Qur'on Karim hurmatlasak bo'ladigan gap yo'q. O'xshash hurmat jihatda. Faqatlam bizga shuni aytmoqchi. Uni keyindan yana bergan bunda deyish orqali cho'ng bir mu'tazili guruhining ajoyib kuchli bir shubhalari bor. Qur'oni Karimdagi oyatlarida masalan va ma anzalna min zikrin min rabbihim muhdas deydigan. Yani biz Alloh taolo tarafidan tushirgan oyatlarning hammasi muhdas, yangidan paydo qilingan degan oyatlarni dalil keladi masalan. Bo'linmachi oyatlar bor. Uni keyindan
Hadisda var Peygamberimizki Sura Ali İmran, Sura Bakara kıyamet günü suretki kelip kilido. Onun ki aşın yatlı adamni Allah Taola'nın adı davalab şafaat kıldı degan hadisda hammamiz qaraydigan bolsa, xuddi Qur'oni Karimda bilmidek maxluqdek ma'ni berdi. Mu'tazila shu dalillarni keltirdi. Bunga Vahabilarchi biz Allah Taola'nın kalami nima emas, maxluq emas degan shu bo'yicha hammamiz bir xil deb tursak. Unki hatta ba'zi Vahabilar nima deganligi Qur'oni Karimniki yozilgan daftar qutib o'shtirimi maxluq emas degan davot. Yozilgan kitob Larim maxluq emas deganlar bor. Endi adilni ashib masalan. Aynda bo'lib ketgandan keyin Mu'tazila degan hammasi maxluq deb aytgan. Vahabiylar, Karramiylar, bular hammasi degan hammasi maxluq emas deb o'ynda bo'lib ketgandan keyin uni keladigan ahli sunnat o'shuncha arsiki inchiklikdan tadqiq qilib bu masalani ayirib, Alloh taolaning kalomi qadim, u maxluq emas. Ammo bizniki o'qiyotgan, yodlayotgan qalblarimizdagi, bizniki anlayotgan kitaplarımızı yazıvatgan harfler hemmesi mahluk. Lekin bu hemmesi Allah Teala'nın şu kalamını ko'z tutdi. Demek şunu ola bir kalamullahın nefsi, kalamullahın lafzi deb ikkiga ayrilgan. Tushundingizmi? Kalamullahın nefsi qadim, kalamullahın lafzi hadis. Şunu g'alati tugidi. Qur'oni Karimdagi qanday oyat kelsa, min rabbihim muhdas degan oyatlar kelsa masalan. Uni kenidan masalan hadisdagi Ali İmran Sura Baqara kelsa hammasi uni nima aytamiz chaqda bo'lsa kalamullah ya'ni al-lafzi. Tushundingizmi? Hammasi kalamullah al-lafzi. Alloh taolaning masalan Jibril alayhisalom lahul mahfuzda Jibril alayhisalom tushirilgan, Jibril alayhisalom payg'ambarga tushgan, payg'ambar alayhisalom sahobalarga bizga taqatgan Qur'on demakchi. Ya'ni dalni ko'z tutiladi. Lekin qadim degan madlul ko'zda tutiladi. Shuni mushkil saqaydi degan gap. واتفقنا مع الخصوم biz raqiblar bilan ala anna Alloh taolaning kalamining bir dona ma'ni ekanligida ittifoqlashdik. Va lahu haqiqatun va uning bir dona haqiqat ma'nosi bor ekanligida mu ittifoq keldik. Xo'sh, val ashkalul manqushatu ala al-qirtas. Endi qog'ozlarga uyib yozilgan shakllar tuxalifu bi haqiqatiha al-aswat al-muqatta'a fil lahawat. Degan gap aql til, lahavat degan kichik til, aql til deb qo'yamiz. Şu aql tillarda üzüp aytilgan ovozlarning haqiqatiga o'xshamaydi. Tamam. Biz Alloh taolaning kalamining birdan ma'niligida bizniki qarshi taraf bilan birlik keldik. Alloh taolaning kalami bir ma'no. Uning birdan haqiqat ma'nosi bor dedik. Tamam. Anda bo'lsa biz sizlar hozir qarshi taraf harflarni nima? Alloh taolaning kalami, ovozlarni Alloh taolaning kalami deb turasizlar. Allah Teala'nınki kalamı ma'nosi bir ma'no dedik, bir haqiqat bor dedik. Anda da harflar bilan ovozlar nima o'xshamaydi. Bismillahirrohmanirrohim deb men aytgan ovozim bilan bu yerga yozgan Bismillahirrohmanirrohim degan xat boshqa narsa, haqiqat bilan boshqa narsa. Meniki og'zimda aytgan Bismillahirrohmanirrohim degan gapchi boshqa narsa. Ikkisi mavdiga ovoz degan xat. Uning degan ovozning shakli boshqa, meniki shakli boshqa narsa. Bu ikkisi birisi-birisiga o'xshamaydi. Demak anda olsa bunu qanday javob bersizlar? Falau kanat al-huruful maktubatu agar bu yozilgan harflar haqiqatli kalam bo'la olsa, lam takunil aswatul muqatta'a kalaman haqiqa o'chaqda aql til orqali uzib aytilgan ovozlar hammasini bo'lmaydi. Haqiqatli kalam bo'lmaydi. O'chaqda uni bu majaz kalam bo'ldi o'chaqda. O'chaqda majaz bo'lib qoladi. Va kaza alal qalb, shundaki qalbdagi kalammu nima bo'lib qoladi? Haqiqat kalam bo'lmay qoladi. Ve ma'a zalik şundak duruluk yusamma kullu vahidin minhuma kalaman. Şundak duruluk o her biri o ikisinden yani xatga yazılgan söz mu kalam deb atıldı. Bismillahirrahmanirrahim mesela. Ve ağzımızda aytilgan Bismillahirrahmanirrahim kalam deb atıldı. Ve la münasebete beynehuma illa min haythu dalala. Endi bu harf bilan ovozning orasidagi dalolat qolsa faqat bilan dalolat qilishning munosabati bor. Bu ishning munosabati ondan umumo Bismillahirrahmanirrahim degan so'zmi Alloh taolaninki shu kalomi qadimisiga dalolat qiladi. Og'zimizdan aytilgan Bismillahirrahmanirrahim Alloh taolaning kalomi qadimiga dalolat qiladi. Xatda yozilgan Bismillahirrahmanirrahim Alloh taolaning kalomi qadimiga dalolat qiladi. Demak, ikkinisi dal bir narsaga dalolat qiladi. Mojihatda nima qiladi ekan? Mojihatni aloqasi bor. Fa innal huruf al-maktuba chunki yozilgan harflar tadullu ala ayni ma yadullu alayhi al-malfuz. Chunki yozilgan harflar
Ağızda aytilgan söz dalalat qilgan narsaning o'z ayniga dalalat qiladi. Hech kimsa bir narsaga dalalat qiladi. Fa'ulima bundan shu bilindiki, kullu wahidin minhuma u ikkisining har biri yusamma kalaman. Kalam deb ataladi nimishqa li dalalatihi alal kalam. Asli bo'lgan kalamga, haqiqiy kalamga dalalat qilganlik uchun kalam deb ataldi. Masalan, men ko'nglimda bir gapni demoqchi hozirman. Men Tumurbek yaxshi bola demoqchi. Tumurbek yaxshi bola deb yozsammi? Masalan, Tumurbekni o'rnidan qo'p demoqchi emas. Tumurbekni o'rnidan qo'p demoqchiman hozir. Tumurbekni o'rnidan tur demoqchi. Qum desammi? Yoki oyoqqa qum deb yozsammi? Hattoki bunday shayat qilsammi? Ifodalayman. Ko'nglimdagi bir ma'noni. Ko'nglimdagi bu haqiqiy ma'no ko'nglimdagi. Hisob qilindigini nima ko'nglimdagi. Shunga Alloh taolo hadisda payg'ambar deydi, Alloh taolo innalloha la yanzuru ila suwarikum valakin yanzuru ila qulubikum deydi. Allah Teala senin şekilleringlarga, tashqi ko'rinishinglarga qaramaydi, biroq qalbinglarga qaraydi. Nimishqa gapning hamma ishning jini haqiqisi qalbda bo'ladi. Ba'zida odamlar bir odamni eskidan bo'lsa, siz bek abda odam deyish mumkin. Hatto ba'zida eski yomon odamni siz bek abda odam deyish mumkin. Qalbida edas uch uningga yomon demakchilikni og'zidan nima chiqyapti? Yaxshi deb, ya'ni yolg'on chiqyapti. Qalbda gap yolg'on bo'lmaydi. Shuning uchun Alloh taolo innalloha alimun bidatis sudur deyapti. Shundaki qalbdiki, demak kalamning haqiqisi qolgan, kalam qalbdiki narsa haqiqiy so'z. Biz insonga nisbatan kalam degan nima qalbda chiqqani, gap degan qalbda bo'ladi. Tilda chiqqani, sha'ratda chiqqani, xat yozilgan hammasi o'sha qalbimizdagi gapga dalolat qiladigan tilmach, shuni ifodalab beradigan vosita emas. Bu ne demekçi? Ve huve ma'na kavli selefine salih. Bu vası bizden salih seleflerimizin kavlinin manasıdır. Yani sizler akide nesefi okuyanda bu şu cümleni okuyan insanlar buluşu mümkün. İnne kelamallahi teala mektubun fi masahifina, makru'un bi elsinetina, mahfudun fi kulubina, gayru halin fiha. Tabi okulluğu insanlar var. Bu şu yap şu bizden selefine salih, bizden salih seleflerimizin sözünün manası bu şu. Çünkü Allah Teala'nın kelamı mektubun fi mesahifina bizden musahiflerimizge yazılgıçıdır. Makru'un bi elsinetina bizden tillerimiz bilen okulgıçıdır. Bizden kalplerimizde saklanğıçıdır. Gayru halin fiha degan Allah Teala'nın kelamı bu nimege bizden musahiflerimizge, bizden tillerimizge, bizden kalplerimizge tushkicha emasdir. Tushkicha emas. Shuni ama nimishqa degan gap bo'lsanglar, ya'ni xuddi masalan o't degan bir so'zni degandek, o't degan bir so'zni yazsam qog'oz kuyib ketmaydi. Daftarga yazsam, og'zimda desam tilim kuyib ketmaydi. Lekin o't degan amaliyotda cho'q kuydirdiz ama nimishqa desa, buni og'zimda degan narsa faqat dalolat qiladi. Qog'ozdagi yozilganimi shu o'tga dalolat qiladi. Ikkisi dalolat qilgan o't bunga tushmaydi. O't bunga tushmaydi. Agar tushgan bo'lsa kuyib ketgan bo'ladi. Shuni ama shunga men agar qari bo'lsam, Tumurbek qari deylar. Bu siz qari bo'lsangiz Alloh taolaning kalom degan sifatisini ichiga tushgan bo'lmaydi. Lekin sizning ichingizda barida qolsa, Alloh taolaning kalom, qadimiy bo'lgan kalomiga dalolat qilgan kalamullohning nafs, kalamullohning lafzi. Qur'on, sizning Qur'onda batoldi ichingizda. Ammo o'sha Alloh taolaning kalam degan sifati pajinib sizning ichiga tushmaydi. O Allah taolaning ajrmaydi sifati ama Allah taolaning kalam degan sifati Allah taolaning abadan ajrmaydi. Bu shuni bilish kerak. Biz agar Vahoblarniki yoki shu Mu'tazilaning bu degan bo'lganda bir odam Qur'onni yodlasa, Allah taolaning bir sifati menda bor degan alhamdulillah. Buni bilish kerak. Kema annen nar mecdavatı. Şundaki ot mezkuratna lisan tilde zikr kılınğıçıdır. Mektubatna al-qirtas qog'ozlar yozilğıçıdır. Gayru halatin fihima degan gap. Mushu qog'ozga yoki tilga tushkicha emasdir ot degan narsaning o'zi. Fa amal Qur'on, amma Qur'on taratan bir qatim yutlaqu alal maqru, ya'ni alal madlul. Maqru madlul ha. Bir qatim shu dalolat qiluvchi asli Alloh taolaning kalomi qadimiysiga dalolat qiladi, ishlatiladi bir qatim Qur'on. Ve bir qatim yutlaq alal qira'a, Qur'onni o'qishga, o'qilayotgan Qur'onni o'qishga ishlatiladi. Ve taratan yutlaqu alal maktub. Yana bir qatim Qur'on yozilgan kitobga ishlatiladi. Fa iza zukira ismul Qur'on. Endi Qur'onning ismi ma'a qalinatin tadullu alal maqru, ya'ni madlulga Alloh taolaning shu kalomi qadimiysiga dalolat qiladigan qalina bilan zikr qilinsa, qachon kana qadiman. Bu qadim bo'ladi, g'ayri maxluq, maxluq emas bo'ladi. Kama qulna, shundaki biz al-Qur'anu kalamullohi g'ayri maxluq. Biz al-Qur'on kalamulloh deb keldimi?
gayri mahluk. Çünkü biraz bunu gayri mahluk deyimiz. Qacha Al-Qur'anu gayri mahluk da qo'ysa, uni biz jangiga daqmaymiz. U demak o'g'ini musaqqir yozilgan kitob demakchi. Al-Qur'anu mahluk deb so'z berdim. U kaprodoni deyimizmishqa. Ya'ni Qur'on yozilgan kitobni Malik Fahatniki zavodida bosgan desa masalan, u iymonni chiqargan gap bo'lmaydi desa. Va idza zukira ma'a qarinatin tadullu ala al-qira'a. Agar qiraatga dalolat qiladigan qarina bilan zikr qilinsa, kama yuqal مثلا قرأت نصف القرآن أو ثلثه أو ربعه هذا مثلا القرآن yarımını okudum. Kur'an'ın 3'ten 1'ini okudum. Kur'an'ın 4'ten 1'ini okudum. Bir par Kur'an okudum dese, yani okudum diye Kur'an'ı nima? Ağzı okuyatgan Kur'an'ı tilavetki qartılıdı. Bu ham maqbul. Yoki ev zukira ma'a qalilatin tadullu ala al-maktub emdi. Mektubga yani yazılgan kitapga dalalat qiladigan qalin bilan zikr qilinsa, masalan, kama yuqal yahrumu ala al-muhdisi mas'ul Qur'an. Yani tarih adamga Qur'onni tutush haram bo'ladi desa, Alloh taolaning kalomi qadimizini tutush deb nima qilinmaydi, man etilmaydi. Yani Qur'on yozilgan kitobni tutish haram bo'ladi degan bo'ldi. Demak, bu yerda kanal muradu minhu ma ikki jihatdagi bunun murad al-hurufu dallatu ala kalamilloh taala. Alloh taolaning azali bo'lgan, qadimiy bo'lgan kalomiga dalolat qilgan harflar irada qilinadi. Fayakunu hadisan mahluk. Unda bo'lgandan bu hadis va mahluk bo'ladi. Khilafen lima tevahhametil hanabilatu. Bazen bir hem hanbeliler emas, bazen bir hanbeliler vahim qilgan, o'ylab qolgan itiqadning xilofi bilan. Qandayda gumaqqa Qur'onning harflarimi g'ayri maxluq. Va ular Qur'onning harflarimi yozilgan harflarmi g'ayri maxluq. Degan, hatto Qur'on yozilgan kitoblarmi g'ayri maxluq degan muyda gapni kelgan edi. Va huwa batil, bu gap batil, bu gap. Nimishqa lima anna ma yatajazza'u ve yataba'a, çünkü parçalanadigan ve bilaklarga bo'linadigan narsa degan la budda an yakuna hadisan mahluk. O chuqum hadis mahluk bo'lishi kerak. Va qavamda xo'sh oxirgi bir gap. Alloh taolaning kalomi hadismi yo qadimmi, mahlukmi yoki mahluk emasmi degan haqida to'xtab turmaymiz degan odamning qavli bu batil. Nimishqa? Lianna tavaqquf, çünkü to'xtab turish mujibu shakni vojib qiladi. Ve şekku fima yuftaradu itiqad qilish, farz bo'lgan ishda shak qilish, kel inkar qabla o'xshash. Ve huma sawa, bu ikkisi shak bilan inkar barobar. Fayakunu, bu to'xtab turgan odam, men unda demayman, bunda demayman, to'xtab turgan odam kaman za'ama, yani men Alloh taolaning kalomi baliq qashini men Alloh taolo mutakallim, lekin hadismi, qadimmi, maxluqmi, g'ayri maxluqmi bu vaqtda to'xtab turman desa, bu xuddi bunda degan odamga o'xshaydi. Kemen za'ama anni a'taqidu anna Alloh taala mavjud. Men Alloh taolani ba'da bitqat qilman. Lekin atawaqqafu Alloh taolo birmi yo ikkimi yo uchmi buni men to'xtab turaman. Nima ishqal ixtilofin nas fi zalik. Kishilar buni ixtilof qilgan, men mana to'xtab turaman deb deganga o'xshaydi. To'g'ri, buni xato albatta. Bir odam Alloh taolaning kalomi maxluqmi, maxluq emasmi? Qadimmi, hadismi degan gapni men to'xtab turaman. Nima ish hadisi, chunki boshqalar bu islomdagi firqalarimiz ixtilof tushmasida, men bu masalaga kirmay to'xtab turaman degan odamning misoli nimaga o'xshaydi? Men Alloh taolaning borligiga ishonaman, lekin bimi, ikkimi, uchmi uniga to'xtab turaman, chunki musulmonlar bir deydi ekan, yahudiylar onda deydi ekan, nasrolar 3 deydi ekan, butparastlar birimiz deydi ekan, shu u sonda to'xtab turaman deganga o'xshash bo'ldi. Buniki to'xtab turgan shak bu islom kiramda ya o'xshash, ya'ni inkorlar o'xshash gap, inkorlar. Xuddi buni nimada chuqum nimaga haq bo'lgan so'z kelish kerak. Fain qil, agar bunda deyilsa, law kana kalamullohi taala qadiman, agar Alloh taolaning kalomi qadim bo'lsa edi, va huval amru va nuwas amr nahi, kayfa yasu, Alloh taolaning kalomi degan amr nahidir masalan, buyruq cheklamalar. Qandoqmi yasihul amru va nahi, amr nahi durust bo'ladi, val ma'mur degan holbuki ma'mur degan buyruqchi va manhi to'salg'uchi lam yujad ba'd taqa vujud kelmadi. Taqa vujud kelmadi. To'salg'uchi taqa vujud kelmagan tursa, qandoq bo'lib to'g'ri bo'ladi? Emas biz Alloh taolaning kalomini qadim dedilar bizga munkirlar deydi. Alloh taolaning kalomini qadim dedilar. Alloh taolo Qur'oni Karimda aqimis salat dedi masalan, namoz o'qinglar dedi. Namoz o'qinglar desa, namoz o'qiydigan bandlar taqa yaratilmadi. Alloh taolo qadim deb bu gap bo'lsa, qanday to'g'ri bo'ladi? Burilmagan yo'q odamga namoz o'qinglar deb qo'ygani to'g'ri bo'lamda deb biz javob savol so'zib buni beradigan javob deydi. Qulna buni deymizki, kama sahha indakum al-khitab, xuddi sizlarning ko'z qarashinglarni qarashyaptilar. Al-khitabu ala man kana fi asrina al-an bi kalamin hadatha fi asrina. Payg'ambarning zamonisida yuz bergan
kalam bilan bizdagi zamonimizdagi odamlarga xitob qilish to'g'ri bo'lgandek ve hum ma'dumun. Halbuki bizim zamanımızda adam Peygamber zamanımızda yok idi. Şu vakti yok idi. Xuddi shuningdek bu. Alloh taolaning azaliy kalomi bilan mahluqlarga xitob qilishi, xuddi Payg'ambar alayhisalom hadisda undaq qilgan, bundaq qilganda bizga buyurdi, biz amal qilamiz endi hozir. Xuddi o'xshash gap. Ya'ni Payg'ambar alayhisalomning degan gapi faqat o'zining zamonasida bu odamning xos edi, kimga xos emas demaymiz. Hammaga xos edi, o'xshash gap. Anladın? Fekullu cevabin lekum fihi fehuve cevabuna. Yani Peygamber aleyhisselam degan vaqtdagi hadis hozirgi qiyomatga qadar bo'lgan butun ummatlarga am degan masalaga qanday javob bersanglar, bizmi Alloh taolaning ilmi xitobi azalisi butun keldigan mu'minlarga, mahluqlarga xos, mahluqlarga am degan bo'yicha shunday javob beramiz deydi. Cevabını ana hadis bu çekik meseleden ve bizim cevabımız bu şu. Bildiğin cevabımız. Thumma naqul andiki deyimiz el emru ve nehyu emir ve nehy diyen buyruk ve çekleme lil ma'dum yok adam yok bo'lgan narsaga buyruk qilish, cheklama qilish liyecibe fil hali la yecuz. Derhal vacip bo'lish uchun emri buyruk qilish tusash joiz olmaydi. Alloh taolo shu qadimda hozir dunyoga kelmagan mahluqlarni namoz o'qigan degan bo'lsa bu joiz bo'lmaydi. Alloh taolo unda demadi uni. Va ammal amru wan nahyu liyajiba vaqta wujudihi joiz. Ya'ni aş mahluqlarning bor bo'lgan vaqtida, hamma mahluqning o'zining bor vaqtida va shariatga, ya'ni balog'atga tushab, shariatniki buyruqiga bo'ysunadigan vaqtida uniki xitobiniki nozil bo'lgan vaqt bo'lsa, bu joiz. Masalan, Tümürbekni manchinchi yili sen namoz o'qi degan bo'ladi masalan, balog'atga yetgan bo'lsa. Tümürbekni namoz o'qi degan Alloh taolaning qadimiy xitobi qachon bo'ladi? Tümürbek qachon tug'ilgansiz masalan? 2002-yil. Kichik bo'lgansiz. 2002-yili tug'ilgan Tümürbekka 2002-yilda qachon balog'atga yetgan bo'lsa, masalan 2020da yetgan bo'lsa, 2015 deb qo'yda. 2015 deb balog'atga yetgan bo'lsa, 2015da namoz o'qi degan bo'ladi masalan. Anladın? Bu çandamamı? Bu caiz. Çünkü la yükellifullahu nefsen illa vus'aha. Allah Teala hiç kadar bir nefsini güç etmediğin, takdir etmediğin nefsi teklif kılmaydı. Fe in qil, eğer bunda değilsem de yani bir semi'na biz Allah Teala'nın ki inna erselna Nuhan ila kavmihi diyen sözünü anladık. Biz Nuh'un öz kavmiga evettik diyen ötken zaman bir sözlepti. Keyfe yestakimul ihbar. Qandaq mı bu haber qilish to'g'ri bo'ladi fil azalda. An irsalin Nuhin bi lafzil madi. Allah Teala'nın kalamını ezel desang mesela. Ezeli desanglar. Bu ötken Nuh Aleyhisselam'ın evetkenlikini ötken zamanda bilen qandaq mı inna ersalna digil bo'ldi. Qandaq mı to'g'ri bo'ladi bu? Ve halbuki Nuh Aleyhisselam ve Nuh Aleyhisselam'ın kavmetiga hala vücudga kelmagan tursa desa, qulna onun deymiz ki Allah Teala'nın haberleri ötken zaman, kildigan zaman degan türlenmeydi. Allah Teala'ga nima zaman çeklemesi yok. Allah Teala'nın makan çeklemesi, zaman çeklemesi yok. Düşünün Allah Teala'nın haberi ötken zaman, kildigan zaman deb Allah Teala'nın haberi bilinmeydi. Belki biz bunda deymiz. Bunun cevabında qama bi zatillahi Teala Allah Teala'nın zatı bilen ezelde turgan haber qasiye ihbarun an irsali Nuh'in mutlaqan. Allah Teala'nın ki ilmi ezelisi ve Allah Teala'nın zatından turgan kalam qasiye Nuh Aleyhisselam'ın mutlak evetiş. İrsali Nuh. Nuh Aleyhisselam'ın evetiş diyen kalam kadim ezeli Allah Teala'nın. Nuh Aleyhisselam'ın kavmiga evetiş. Ve ennehu baqin. Muşu Nuh Aleyhisselam'ın kavmiga evetiş diyen muşu kalam ezelden tatip ebedkiçi baqi bu. Baqi. Faqablel irsal en Nuh Aleyhisselam'ın evetiştin burun kânet sigatu dâletu aleyhi. Nuh Aleyhisselam'ın evetişkiye dalalet kılan siga inna nursilu Nuhan de biz ifadeleştirdik ifadelettiğimizge. Biz Nuh'un evetimiz de ifade etti. Ve ba'del irsal Nuh Aleyhisselam'ın evetip oğandaki ki inna erselna Nuhan. Biz Nuh'u evettik de ifade etti. Ve tegayyuru demek bayadaki özgürlüş yekunu fil muhbari la fil ihbar. Özgürlüş nerede buludu? Haber bilgüçüde buludu. Haber biliştemez. Allah Teala'da özgürlüş bulmaydı. Allah Teala'nın kalamında özgürlüş bulmaydı. Belki bizge nispeten burada özgürlüş. Xuddi meniki mesela hazır mav kasa az meniki 10 tarafında. Emdi mav kasa sol tarafında oldu. Hazır kasa özgerdi mi? Ben özgerdim mi? Ben özgerdim. Xuddi şunandaki. Demek bu özgürlük akbarlarındaki özgürlük bizge nispeten hemmesi. Şunu anlamı? Bizge nispeten Allah Teala'nın kalamı özgürmeydi. İnna erselna Nuhan. Hoş. Emdi. Hâzâ kemâ kulnâ fi. Bu xuddi biz Allah Teala'nın ilmi hakkında Allah Teala'nın ilim sıfatını düşendigeni dok. Nima degani dok? İnnehu qaimun Allah Teala'nın ilim sıfatı Allah Teala'nın zatı bilen ezelden ezel to'g'ridir. Allah Teala ilmi ezelde
alime bi enne Nuhan mursel. Nuh Aleyhisselam'ın evatilgüç ekanligini biletti Allah Teala. Ve Allah Teala'nın bu ilmi ta evvelden ta ahirgacha, ezelden ebedgacha bunda baqidir. Fa qabla vujudihi Nuh Aleyhisselam vücut qilishdan burun ya'lamu Allah Teala onun pat ayrı vücut qiladiganligini ve onu peygamber qilib evatadiganligini biladi Allah Teala. Ve ba'da vujudihi Nuh Aleyhisselam vücut kelib bo'lgandan keyin Allah Teala Nuh Aleyhisselam'ın vücut kelib bo'lganligini ve onu peygamber evatganligini biladi. Ve tegayyür ba'dagi o'zgarish yakunu fil ma'lumat. Ba'dagi o'zgarish ma'lumotlarda bo'ladi. La fil Allah Teala'nın ilmi demez. Allah Teala'nın ilmi o'zgarmaydi o. Belki aş ilim bilen bilingen narsalar o'zgaradi. Nuh Aleyhisselam tug'ildi, yo'q edi, bar bo'ldi, peygamber emas edi, peygamber bo'ldi degan o'zgarganligi ma'lumotlar. Fakaza hada xuddi shunga o'xshash, ma ilm masalasiga o'xshaydi nima, kalam masalasi shunga o'xshaydi. Summa ixtalafa ahli sunnati. Summa ixtalafa ahli sunnati. Ondan keyin ahli sunnat va jamoat Allah Teala'nın kalamı anlangıcımı yoki anlangıcı emasmi deganda ahli sunnat o'zaro ixtiloflashdi. Demak, mishaylik so'zdimi o'zimniki Ash'ari, Maturidi deganimiz ahli sunnatga gap chiqyapti-da. Misol ahli sunnat o'zaro ixtiloflashdi. Faqtala al-Ash'ari Imam Ash'ari anna kullu mawjudin kama yajuzu an yura yajuzu an yusma. Har qanday bir barliq, bir narsa ko'rilishi joiz bo'lganidek anglanishi ham joiz bo'ladi deydi. Ve qala İbn Fawrak bu Ash'ari mazhabidagi katta olimlardan birisi el-mesmu'u inda qira'atil qari'i şey'an. Qari qiraat qilayotganda anglanadigan narsa ikki narsadir. Biri savtul qari, qarining ovozi ve yine biri Allah Teala'nın kalamidir deydi. Ve qala Abu Bakr al-Baqillani dedi. Bu Ash'ari mazhabining katta olimlaridan. Abu Bakr al-Baqillani alal adetil cariyeti ve alal adetil cariye dedi. Asli celal adetu adet Allah Teala'nın kalamı anlanmaslıqqa min adet carilab kelgan bu hukmul adi. Hukmul aqli emas, hukmul adi. Adette Allah Teala'nın kalamı anlanmaydı. Velakin yecuzu lik bırak Allah Teala özünün kalamını xalqan kişiga min xalqihi. Özünün xalqidan xalqan kişiga adetinin xilafı bilen anlatışı caiz. Xuddi ot adetni kuydirdi. İbrahim Aleyhisselam'ni otu taşlab kuydimagandek deydi. Ve inde haula ma kalamı intayin aqlga muvofiq. Abu Bakr al-Baqillanining so'zi intayin men qoyilman so'z. Çünkü hem biz ehli sünnetin sözü var şunu anlama. Onun görüşün buldu, bunun görüşün buldu. Ve inde haula ve bunların göz karşıda Allah Teala semi'a Musa Aleyhisselam Allah Teala'nın kalamını hiçbir vasıtsız anladı. Ben bu şu göz karşını layık da böyleyim. Ve kal Ebu İshak Sıfırayini bu mu Eş'arilerin katı ulemalarından. Ebu İshak Sıfırayini ve onun ayrışkenler inne kalamehu Allah Teala'nın kalamı gayru mesmu'in eslen. Asla anlamıca mesmu. Ve huve bu şu söz İhtiyar Şeyh el-İmam Şeyh el-İmam Reis Ehl-i Sünnet Cemaatinin reisi Ebi Mansur el-Maturidi rahimahullah'ın ihtiyarıdır. Ama ben bolsam şu meselede Eş'arilerinkini bek konulam şunu tartıdı, şunu hakkında oylayman. Demişka şunu to'g'rilab o'ylaymiz endi xolos, shuncha desak bo'ldi. Chunki Ash'arilar nima bizniki tunganki masalada al-husn qubh masalasida bizga yutib olgandek, biz bu bilan masalada ashab yutib olsak hech qanday masala chiqmaydi. Ve kavluhu Teala lekin İmam Ebu Mansur Maturidi'nin intan kuchli dalillari bor buningcha. Allah Teala'nın kavli hatta yesma'a kalamallah degan kavli Allah'ın kalamını anglagan qadar degan oyatning ma'nosi arada hatta yesma'a ma yadullu ala kalamillah. Yani İmam Ebu Mansur Maturidi'nin so'zi baştan tartib qoidaga uygun keladi. Biz tushunadigan qoida bo'yicha. Yani Allah Teala'nınki kalamiga dalolat qilgan narsani anglagan qadar degan bo'ldi. Kema yuqalu masalan sami'tu ilma fulan men falanın ilmini anladım deyildi. Yani ma yadullu ala ilmihi. Onun ilmiga dalolat qilgan narsani anladım degan bo'ldi. Yoki ev yuqalu bunda deyildi. Unduru ala qudratillah. Allah Teala'nın kudretiga qaranglar deyildi. Yani ma yadullu ala qudratihi. Allah Teala'nınki kudretiga dalolat qiladigan narsaga qarang degan bo'ldi. Ve inde havla bulan göz karşıda Musa Aleyhisselam savtan dalen ala kelamillahi Teala. Allah Teala'nın kalamını dalalet kılgan bir avazla anladı. İlla ennehu bırak ennehu bu avaz ferişte ya ki kitap vasıtasıyla bulunmadı. Şunun için Musa kelimullah da kellemullah da ataldı. Yani o ferişte ya ki kitap vasıtasıyla bulunmadı için. Şunu anlama bu intay mümkün. Fesummiye kelime şu sebepten kelimullah da ataldı ve şerahtuhu fil kifayeti ve Kifaye diyen kitabımda bunu ben tefsirini şerh kıldım. Hidayet Allah Teala'dan doğru. Ve ahir davana elhamdülillahi rabbil alemin.